Alındı mı bular? Necha oldu? 51. 51. 51 bo'pti ikkisi. Necha bo'ldi? 25. Bor, 25 bo'pti ana. Ammo bugun aytdim-ku, ana bola sig'irlar tarafda savdo zo'r bo'lib turibdi. Bu yon taraf Ellikqal'a tumani Bo'ston shahri mol bozorini oldinda dehqon bozor. Xudo xohlasa narxlarni so'rab o'tamiz. Bu yoqda baliqlar ham keldi. Assalomu alaykum. Baliqlar necha so'm bo'ldi bular? Narxlarni aytib bering. Assalomu alaykum. Balıklar sadallar 35'ten, 35 40'tan, 40 dan 65'ten bunlar. 65. İlan balık var yanında 60'tan. Bular 60 ming so'm ilon baliq. İlan balık 60 bin. 60 ming so'm. İlan balık 60 bin. 60 ming so'm. Telefon nomeri ayting. Telefon nomeri 88'den 650 05 29. Savdosini bersin. Shu nomerga bog'lanasizlar, xudo xohlasa shunday ko'lni baliqlari kerak bo'lsa, yana bemalol bog'lanib turib olaverasiz. 23. 2 300 000 bo'pti. Semiz narsa. Ha. Yaxshimisiz, sog'liqlar yaxshilarmi? Xo'p, berib turamiz deb, yana endi dehqon bozor narxlarini so'rab o'tamiz. Kanalda yangi bo'lsangiz obuna bo'lib qo'yasiz. Assalomu alaykum. Uzumlar necha so'm bo'ldi bular? 8000 so'mmi uzumlar? Yaxshi ekan. Arzon. Bodring ne? 8000 so'mdan bodring. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog'liqlaringiz yaxshimi? Sog' salomatmisiz? Shukur, rahmat. Nechik o'zingiz? Shukur rahmat. Charchamasdan issiqlar bilan. Sog' bo'ling. Erik, kak erik? Sizdanmi? 20 ming so'm. Erik ham zo'r ekan. Ha. Yaxshi. Biogomos bu yani. Şerbet. Ha, biogomos sharbati bu. 5 litr. 5 litrlik necha so'm xudo xohlasa? 5 litrlik 50 bin. 50 ming so'm. Belgilar 10 ming so'm bor. Argılar 15 bin. Ha, 15 mingmi? Litre 10 bin. Bular 1,5 litrlik ekan. Xo'p, bugun ko'p adashdik, charchadik o'xshaydi. Yoruncalara nelere zor. Pomidorlari, mevalari ham urilaveradi. Immunitetini oshiradi. Ümidi östüredi. Ha. Kesellik'e karşı kuracak. Telefon nomeri ayting. Telefonu 99'dan 951 11 80. Savdongiz bersin. Pomidor necha so'm ekan? 5 ming so'm. Chesnok ne? 18 ming so'm. Chesnok ham iri-iri ekan. Yaxshi. Piyozlar nang? Setga 3,5 ming so'm. Savdongiz bersin. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog'liqlar yaxshimisiz? Sog' salomatmisiz? Rahmat. Shukur, rahmat. Nechik o'zingiz? Bozor yaxshi, dum zo'r. Ana bola tarafda mumkin emas savdo. Yemlanganlar turibdi. 300. Kaçar aldım ben. O berami? Ana bola taraf. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Sog'liqlar yaxshimi? Savdo yaxshi beram olaman. Mumkin emas. Shunga men ham 300 to'xtatib to'rtcha kaçar. Yetib sotib. Guruchdan necha so'mman? Guruchlar 10 ming so'mlik. Nukuslar 10 ming so'm. Lazer Lazerlar 17 ming so'm. 17 ming so'm. Bulardan bor xudo xohlasa, dastavkilari bor. To'ya bo'lsa ozroq kelishamiz. Zakonni gelishib beraman to'ylarni. To'ylarga zakonni kelishlar. Telefon nomeri ayting. 99 672 05 27. Savdongiz bersin. Pomidor neng? Pomidor sal qimmatroq. Lüksli pomidor. Nukus. Necha so'mga aytdik? 6 mingga chiqdi. Pomidorlar 6 ming so'mga chiqdi. Endi aslan pomidor ham netib boshladi axir. O'zingiznimi bular? O, o'zimiz. Necha so'mman bular? 13, 12, 12 berdim hozir. Savdoni 12. Qarali bilan shaftoli ne? 10 ming. 10 ming so'mman. Bu yoqda bolgarskilar ham bor ekan, ha? 9, parisi 10. Qizil. Bular 10 ming so'm, bu 9 ming so'mman. Yashil neng toza yashil? 5 ming. 5 ming so'm. Baqlajon ekan, ha? Meda. 5 ming. 5 ming so'm. Bulardan xudo xohlasa har qaysidan 3-4 kilo olib, netadan bo'lsalar dastavki bor. Bo'ston shahrida. 99'dan 155 85 18. Ha, Bo'ston shahri bo'ylab xudo xohlasa shulardan masalan 5 kilodan, 3 kilodan, 2 kilodan aytadigan bo'lsangiz, Tartishsa ham bo'ladi. Ha, kelishib beraverasiz. Nazar. Necha bo'ldi ekan bu? Ha, брат. 74 ming. Молодец. 7 million 400. 7 million 400 bo'pti. Savdongiz bersin. Salomat bo'ling. Shamol qovunlarga qarang. Necha so'mdan bo'ldi qovunlar? 2000 so'm. Ishga ekan mazasi. Законный mi? Assalomu alaykum. Kirasi Aydin. Aydin. Qovunlar yeyasizmi ya? Ulan arzon ekanda. Dim arzon ekan bu. 2000 so'm bor. Bila bo'ldi, bu qovunni qadri qolmadi. Yomon emas. 2000 so'm bo'lsa yaxshi lekin. Dastlabki bu gurbak 2000 so'm bo'lgandan keyin 500 dan beraveraman, 500 so'mdan. Yo'q, hozir kelsa bo'ldi, tamom. 500 so'm. 500 so'mmi? 500 so'm tiynak. Kilosimi? Havo, 500 so'm mana. 500 so'mman kilosi. Telefon nomeri ayting. Sho'k xabar ayta. Telefon nomeri ayting. 88 88 359 99 79. 99 79. Aytma. Shu nomerlarga bog'lanaverasiz. Kimniki bu unda? Tonda bo'lsa, xo'p mayli. Kimniki bu unda gaplashaverasiz. Deb ikkinchisiga o'tirasiz Qo'shib masalan. turib Avo. Ikkinchisi qulog'ini aytmay qo'ysin, tonna bo'lsa xabarlashaversin. Ha, tonna bo'lsa gap yo'q. Savdosini bersin. Ana. Narxni zo'r aytib turibdilar. Biroz arzonlabdi. Tarvuz qancha so'm bo'ldi bular soni? 1,5 so'm. 1,5 so'm. Neni tarvuzi? Palvashni. Palvosh. 1,5 so'm. 1,5 so'm ajoyib tarvuz. Olib sotadigan bo'lsalar ishlaysiz, qaytasizmi? Dastlabkisi bormi? Bor. Ayting. 88 dan 456 33 20. Savdongiz bersin. Yaxshi, yomon emas. Bugun narxlar arzon, xudo xolasa. Arzon, Bozorda. ajoyib. Bozorda narxlar yaxshi, arzon. Giroy necha so'm? Giroy 4000 so'm. 4000 so'mmi? Ajoyib bo'ladi. Kiloga. Kiloga. Savdongiz bersin. Tarvuz necha so'm? 2000 2000 so'm mana ekan joyi. Savdongiz bersin. Ha, mitti. Savdo bo'lib turibdi, yaxshi. Yashil qo'zi necha bo'ldi bu? 27. 27. Yomon emas, zakonli. 2 million 700 lira ekan. Hazrati Bakas xudo xolasa. Xo'p, bu bozor tarvuz bozor bo'libdi, ana ko'rib turganingizdek. Bu yoqdan Qovullar, Ellikqal'a tumani Bo'ston shahri mal bozor oldindagi dehqon bozoridagi narxlar do'stlar. Bo'rikallancha so'm ekan. Assalomu alaykum. 4000 so'm. Sariq qonni? 4000. Bom bo'ladi yana. Bor, bor. Tonnalab sotamiz. Bo'ldi, bor yo'q. Kelishib beramiz ko'proq oladigan bo'lsalar. Ko'proq olsa, sizdan kelishib beramiz. Telefon nomeri ayting. 88 100 13 61. 113 61. Savdongiz bersin. Ana do'stlar. Свежий, свежий, мощный ekan. Uzum ne? 10 ming so'mmi? Savdongiz bersin. Necha bo'ldi qovun? 2,5 bo'ldi. 3,5 ming so'mmi? Ajoyib. Savdosini bersin. Mazali qovun bo'ladi bu. Xo'p. Qalanishni egasi yo'q ekan, egasi rozi bo'lasiz. Nomer yozib qo'yibdi 99 bilan 639 21 91. 99 639 21 91. Shu nomerlarga bog'lanasiz, palanchi kerak bo'lsa, egasi rozi bo'lasiz seni. Tushirib qo'ydik. Palanchi yaxshi, yomon emas, quri palanchi. Buday samanang pirsepi. Necha so'm bu? Beslari 1 million. Kelishiladi qo'yang. Bundan boy yana. Ha, o'zi shu qoldi. Do'stlar, yana bir beslar qolibdi. Xudo xolasa kelishiladi. Bo'lsa telefon nomerlarini so'raymiz. Shu nomerlarga bog'lanib turib olaverasiz. Telefon nomer 97 97 bilan 507 507 74 73. 74 73. Ha do'stlar, buday somon. Bemalol bog'lanaverasiz yana. Ellikqal'a tumani, Bo'ston shahri mol bozorini oldindagi dehqon bozoridagi narxlar bo'ldi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Kanalda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'yasizlar. Xizmatni qadrlab bir like bosib qo'yinglar, o'z fikrlaringizni yozib qoldirasizlar. Sog' bo'linglar.